Qoplonbek tamojnisida turibmiz. Mana odamlar chiqishyapti, ko'rayotgan bo'lsanglar. Ya'ni ruxsat berishibdiki, что mana bolalar turishibdi, hozir odamlar bilan suhbat bor. Ruxsat berishibdi. O'zbekiston fuqarolari bu yoqdan tamojnidan bemalol o'tib kirishligi uchun. Ya'ni hech qanaqa muammo yo'q. Tamojnidan to'g'ri o'tib kelsa bo'ladi. Lekin O'zbekistondan Qozog'istonga O'zbekiston fuqarolari chiqa olmaydi. Ya'ni O'zbekiston hududidan O'zbekiston fuqarolarini chiqishi to'xtatib qo'yilgan. Faqat kirish qilib qo'yishdi. Shunisiga ham rahmat. Odamlar kirib kelishyapti, muammo bo'layotgani yo'q, hech qanaqa Qozog'iston ham qo'yib yuborayotgan ekan. Endi Tojikiston fuqarolariga keladigan bo'lsak, Tojikiston fuqarolari faqat tranzit orqali o'tishayotgan ekan xolos. Boshqa hech qanaqasiga ruxsat yo'q. Men bu yerda hozir mana odamlar bilan suhbatlar bo'lyapti, intervyu bo'lyapti. Hammasi xudo xolasa o'z o'rniga tushib ketadi. Nasib inshaalloh, vahimaga hojat yo'q. Bu hozir tamojnini ko'rsatishga ruxsat yo'q, bir chekkada uchish ko'rib turgan bo'lsanglar, Qoplonbekda turganimni bilasizlar. Muhimi odamlar chiqyapti, Demak, o'sha Qozog'iston orqali o'tganlar yoki Qozog'istondagilar yoki Rossiyadan Qozog'istonga o'tib O'zbekistonga kelingmi, kelmaymi deb turganlar bexijolat, bemalol o'sha tamojnilardan o'tib kelsanglar bo'ladi. Faqat bitta narsani esda tutish kerak. O'zbekiston fuqarolari uchun. Tushunyapsizlarmi? Ya'ni chet el fuqarosi chiqib keta olmaydi, anaqa kirib kela olmaydi. Va bu yoqdan O'zbekistondan faqat Qozog'iston fuqarolari chiqib ketyapti. O'zbekiston fuqarolariga chiqish ruxsat yo'q. Shu sababli hamma narsani tushuntirib berish maqsadida buni aytayapman. Чтобы sizlar ham ertaga noto'g'ri informatsiya bilan qurollanib ko'chada qolib ketmanglar degan maqsadda. O'sha aytganimdek, qaranglar. U yoqda hozir odamlardan so'rayapmiz, chiqib kelgan odamlardan Qozog'iston tarafda odamlar kam deyishyapti. U yoqda odam kam ekan, chiqib kelayotganlar. Yo'q, Qozog'istonga kirish imkoniyati yo'q. Umuman hech qanaqasiga imkoniyati yo'q. Faqat Qozog'iston fuqarosi bo'lsangiz, Qozog'istonga chiqib keta olasiz. O'zbekiston fuqarolari tamojni kontrol, ya'ni tamojni orqali O'zbekistonga kirib kelishyapti. Eng yaxshisi ham shu. Chunki bunaqa sarson bo'lib, sargardon bo'lib, ko'chada qolib, boshqa qilib qiynalayotganlarni ham diqqatiga. Agar Qozog'istonga o'tgan bo'lsanglar yoki Rossiyadan Qozog'istonga o'tkazishayotgan bo'lsa, bemalol chegara orqali kirib kelsanglar bo'ladi. Bu hammasi faqat O'zbekiston fuqarolari uchun. Pagoda issiq 24-25 gradus mana. Odamlar kelishyapti, hozir odamlar bilan ham so'rab beraman birman. Keyin intervyu olamiz. Assalomu alaykum akalar. Qorveli yaxshimisizlar, charchamayapsizlarmi? Tinchmisizlar akalar? Mana musofirda sizlarga o'xshab tirikchilik qilib yurgan insonlar ko'rishyapti. Qozog'istondan o'tish qanaqa bo'lyapti? Oson. Hech qanday muammo yo'q. Muammo yo'q, bemalol chiqishyapti. O'zinglar yaxshimisizlar? Qiynalmay kelyapsizlarmi? Alloh panohida bo'linglar. Mana o'rtoqlar. O'zinglar eshitib, o'zinglar ko'rdinglar. Bugun akalar, bugun musofirdan kelayotganlarni reyd qilyapti blogerlar orqali. Ana. Tak. Dokument tugagan bo'lsa, Qozog'istonga Rossiya chiqarayotgan bo'lsa, через taksi orqali kelib tursanglar bo'ladi bemalol. Ya'ni taksida Qozog'iston chegarasigacha yetib kelsanglar bo'ladi. Da Qozog'istondan bemalol o'tkazishyapti, hech qanaqa muammo yo'q deyishyapti odamlar.
Qachongacha berligi noma'lum ekan. Tamojidagilar bilan gaplashuvdim. Muddati noma'lum deyapti, lekin odamlarni o'tkazib turibmiz. Faqat o'zimizni fuqarolar Основной endi o'sha Rossiyadagi bizni chegara atrofida yurgan taksistlarimizdan so'rab qolgan bo'lardik. Kirdi chiqdi bilan shug'ullanib yurganlardan. Bizni fuqarolarni, ya'ni O'zbekiston fuqarolarini Qozog'istondan O'zbekistonga o'tkazishyapti. Rossiyadan Qozog'istonga o'tkazishyaptimi? Shuni aniqlab bersanglar, iloji bo'lsa video qilib berib 97lik 490 40 47 men Telegram raqamimga tashlab yuborsanglar yaxshi bo'lardi. O'shanda u yoqdagi bizni vatandoshlarni kirib kelishi masalasida birozgina bo'lsa ham foydamiz tegardi. Sababi qaranglar, Rossiyadan Qozog'istonga o'tkazsa bemalol o'sha Qozog'istondan O'zbekistonga kirib kelishadi. O'sha masalani imkon qadar yo'lini qilinglar. Bizning xalq ozgina qiyinchiligi tugasin bu masalada. Men hozir shu yerdaman, Karol. Qanaqa chegaralar yopiladi? Mana oddiy misol sizlarga. Assalomu alaykum opa. Yaxshimisiz? Sog'liklaringiz yaxshimi? Opa, Qozog'istondan o'tkazishyaptimi? Bemalol, problema yo'qmi? Hammasi yaxshi, charchamang. Mana o'rtoqlar. Ko'rgan bo'lsanglar, endi joyida ko'rsatib berdim. Mana yana musofirlardan kelishyapti. Tirikchilikdan qaytayotganlar. Dada Qoplanbeydamiz. Rossiya yopdi-ku deyishyapti. Kirishi yopgan bo'lsa, chiqishi yopdimi yo'qmi bilinglar. Ya'ni hozirgi kunda Rossiyadan boshqa davlat fuqarolari chiqib ketishi mumkinmi degan narsani so'rayapman. Chegaradagi kirdi chiqdi qiladigan taksistlarimiz bundan xabari bor. O'sha masalada bir video qilib tashlab bersa yaxshi bo'lardi. O'shanda Rossiyadan keladigan bizni yurtdoshlarni qanaqa qilib kelyapti, nima bo'lyapti o'shani bilardik. Okey. Assalomu alaykum. Yaxshimisiz? Charchamayapsizmi? Chegaradan o'tib kelyapsizmi aka? Ha. O'tish qanaqa bo'lyapti? Qiyinchilik yo'q? Qiyinchilik yo'q. Bemalol o'tkazishdimi? Problemasiz. Qozog'istondan kelyapsiz, tirikchilikdan. Charchamang aka, oq yo'l, yaxshi aytadi. Mana bu yerda ham o'tirish shekilli, hamma Qozog'istondan chiqqanmi? Bular ertalab chiqdi. Ertalab chiqdinglarmi? Qayerdan Qozog'istondan kelyapsizlar? Charchamanglar. Mana ya'ni hozirgi kunda chiqish bemalol bo'lib qoldi. Kimga? Faqat Qozog'istondan bizni imini O'zbekiston fuqarolari uchun. Shu maqsadda endi boyaga aytganimdek Rossiya chiqaryapti, kirgizmayapti xolos deb yozyaptilar. Unda bemalol haliga biletni olib qo'yganlar, boshqa qilganlar Rossiya chiqarayotgan bo'lsa, taksi orqali Qozog'iston bilan kirib kelsa bo'ladi. Faqat chegarada mashina bilan qo'ymaydi. O'zingizlar piyoda chiqib, bu yerda mana taksistlar kerakli joyga yetkazib qo'yishadi. Chiqib ketish mumkin debdilar. Vot. Qozoqqa kirgizmayapti o'zi Rossiyadan debdilar. Nega kirgizmaydi? Kirgizayotgan bo'lish kerak. O'shani bilinglar, aniqlanglar iltimos. Kirgizmayaptimi? Ular ham xuddi bizaniki keymi? Kecha men bitta Moskvaliklar o'tgan. Moskvaliklar O'zbekiston chiqarib yuborgan. Qozog'iston kirgizmagan. Moskvaliklar yana u kecha tranzitga ruxsat bermayotgan ekanda. Yo'q, o'zi pishkomida ular. Pishkomida? Dunyo bo'yicha karantin. Yo, endi baribir nomiy shaytonda baribir to'g'rilab surishtirib ko'rish kerak. Даже Amerikaga ham 20 kunlab o'zi oddix berib yubordi. Hamma. Yo, uni bilib turibman. Baribir agar imkoni bo'lsa, o'tsa, men demoqchi bo'lganim Qozog'istondan bemalol O'zbekiston fuqarolari chiqib ketyapti. O'zbekistondan Qozog'iston fuqarolari Qozog'istonga o'tib ketyapti. Eng asosiy shu.
Xudo xohlasa. Chiqarmayapti, men ertalab qaytib keldim debdilar. Qayerdan qaytib keldingiz? Men hozir shu yerda turibman, mana nechta odamni ko'rsataman. Siz yana bir marta keling, endi chiqarib yuborishadi. Menimcha soat 10-11larda ruxsat berishgan bo'lsa kerak-da. Nechida odamlar chiqishib boshladi? To'xtamadimi? O'zbekiston odammi umuman to'xtamadi. To'xtamadi hali. Bemalol chiqib kelishyapti. Ana, shu yerdagilar yetishib turishibdi, kirdi chiqdi to'xtagani yo'q deyishyapti. Gap endi ana odamlar bilasiz, fitnachimi bir bola u. Bemalol to'g'risida, bemalol kelaversin. Da, bemalol kelaverar ekansizlar ular. Mana o'rtoqlar, men bermoqchi bo'lgan ma'lumotimni berdim. Qo'ldan kelgancha bu yog'i endi ichkaridan ruxsat berishganda men ichkarida ham qolardim, no ruxsat berishmadi. Chegara ilojisi yo'q, chegara hudud bo'lgani uchun. Mana biz hozir Qoplonbeyda to'liq ma'lumot musofirlar bilan hamma bilan gaplashib ko'rsatildi.